Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana tandirlarimizni sotib bo'ldik. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab доставка miz bepul, kelishilgan holda. Bu yanimiz Urganchdan kelish chap qo'lda. Bu yanimiz Tig'abar bo'ladi, o'ng qo'ldan To'rtko'ldan kelishda chapda, Beruniydan kelishda o'ngda, центр dan. Mana. Заказ dan solyaptilar bu yerda. Yana tandir qurib beraylik. Mana bu tandirimiz ham quriladi, xudo xolasa. Yana somsalarimiz tayyor bo'ldi. Şimdi yine 5 tane var. Kelaverasizlar. Yana o'tiradigan места larimiz, yana sharoitlar bor. Bunda suvlarimiz bor. Bemalol kelaverasizlar. Заказ somsalar. Mana Urganch yo'l. Urganchdan kelishda chap qo'lda. Yana gujumni tenda o'tirib, dam olib, somsalarimizni yeverasizlar. Yana saboylarimizni ham tarqatib turibmiz. Kelaverasizlar bemalol. Yana somsalarimiz. Buni 2'de 2'den sayalım.